Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Demak, bu video emas, stream bo'lishi kerak edi, ammo bir sabablarga ko'ra bizda yomon narsa bo'lib qoldi. Demak, bizda nima bo'lib qoldi? Men sizlarga tavsiyam, siz har doim o'zingizni texnikangizni ehtiyot qiling. Juda ham darajada ehtiyot qiling. Men umrimda bo'lmagan narsa bo'ldi-da. Короче, juda ham ehtiyot qiling, chunki har doim shu internet texnika rivojlangani sari xakerliklar ko'payib ketyapti va menda mana bu Wi-Fi. Bu o'zimizning Wi-Fi. Lekin uni puli tugaganda pul tashab qo'ydik. Hozir endi video olyapman. Hozir men sizlarga buni Word dasturida tushuntirib beraman. Demak, meni YouTube'ga yuklagan videolarimdan ehtiyot bo'ling. Virusli papkalar chiqib qolishi mumkin. Endi men har bir papkamni nom qo'yaman. Eng kerakli papkalarim. Mabodo notanish papka chiqib qolsa, chunki virus sizni notanish papkaga kirib oladi-da, uni ochishingizni xohlaydi. Ochganingizdan keyin bo'ldi. Butun kompyuter uniki bo'ldi. Hech narsa emas siz uni oldida. Shuning uchun ehtiyot bo'linglar. Videolarimni ochayotganda tekshirib. Lekin men qilmayman noto'g'ri anaqa nimalar, silkalar. Shunaqalar qilmayman. O'zi Wordga ham kirishga qo'rqyapman. Chunki virus eng avvalo Wordga kiradi-da. Qaranglar hozir. Novi dokument. Ozgina qotadi bolalar. Ishlasa qilmaydi. Qotib qoldim shekilli. Mana. Demak, bizni Wi-Fi'ni puli tugaganida oyim tochkasini yoqib turdi. Demak, tochkasi va o'sha o'yin tochkasining nomi Behruz Zo'r edi. Behruz Zo'r edi tochkaning nomi. Keyin men qarasam, ayam tochkasi o'chib qolibdi. Ya'ni telefondan tochka dastupi o'chib qolibdi. Keyin yana yondi. Behruz Zo'r degan Wi-Fi'ning lekin ikkinchi anaqasi yondi. Lekin aslida ayam tochkasi mana shunday. Behruz Zo'r 2 degan anaqa mana shu yerda chiqdi. Men avvalo ikkiligida shubhalandim. Lekin men juda tezlikda kirib ketdim va sразу kompyuterim o'chib qoldi bo'ldi. Ana videolarda ko'rasizlar-ku, virus kirsa, de hamma o'yin prilojniyalar to'lib ketadi. Va oxirida bunday kompyuterda yozuvlar chiqardi. Menda unaqa bo'lmadi-yu, lekin kompyuterda yozuvlar chiqdi. Kompyuter dasturiga faqat buzib kirilganda anaqa bo'ladi. Menda faqat 2 marta holat bo'lgan. Birinchisi mana shu xatoligim uchun. Ikkinchisi kompyuterimni urgan. Короче, o'zinglarni ehtiyot qilinglar. Har xil silka, har xil keraksiz fayllar, to'ntarish fayllardan ehtiyot bo'linglar. Hattoki Wi-Fi'lar orqali hozir sizlarni